خب قدرالله اون ایکسش که باز درگه که دام ایتمز خب نمنگن نارو ماشنو بازاردن اون ایکس رو گنه که لرمزگه تیار تمر میتنه بلن 2023 یل 50 میلیون یورگن میخانیکه 3 پیسته که لیکن تشخره دن 6 گل ساتو بولیون تومن که بو رکامه ما صاف صاف دا اینترنت مگزین 10 یلیک تجریب استان اوتکین مخصودات لرنه سزگه تفسیه قلده بزده ساچ و ساقال استروچه زرارسه سمرتروچه و آزروچه مخصودات لر بندن تشخره جنسی خیاتدگی اورالوگیک و گینکالوگیک کسالیکلرگه پیر کسالیکلره یزدگی تاشمالر اوگریلر کساریاس اگزما و پیتیلیگو یعنی dog'lar kabi kasalliklarga bizda 100% tabiiy va sifatli mahsulotlar mavjud. Moskva hamda Sankt-Peterburg shaharlariga metrogacha 1 soat yetkazamiz va Rossiyaning boshqa shaharlariga pochta orqali 4 kunda yetkazib beramiz. O'zbekiston ichida 1 kunda yetkazib berish xizmati ham mavjud. Qo'yilgan, a? Undan tashqari agar Mercedes'ga yumshoq balon, boyaqa kraskasi qanday buni? Kraskalari toza. Qani, bitta motorini ochib ko'raylik-chi. Bo'g'on qaraylar akalar mana. Avtomobilda pokleniya injektorli metan sinovga bo'lgan. Xo'sh, undan tashqari endi ABS kondisioner hamma yo'q bor. Bu 3-chi paysda shu abagrefi, besparovodni zaryadkasi bor, a? Xo'p, orqa tomoni tonirovka bo'lgan. Mana. Va salonlarni bitta ko'rib qo'ying. Voy, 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 voy. Mana akalar, probegi 50700 yurgan. Cruise control multisistema. Sidinada polni yangi chexol qo'yilgan. Undan tashqari besparovodni zaryadkasi bor. Mana torpedasini holati, mexanika, poli bo'lmagan, 3D tashlangan. Aka arqani ham bosib o'rasizmi? Gaz balonidan ko'rsatib qo'y buni. Mana. O, yashang. 50 partiyada. Mana akalar. 90 talik temir metan zapaskasi bor, zapaska tushgan ekan. Xo'p, mana endi buni narxi qiziq, xudo xolasa. Ha? Aka narxi qanaqa ekan endi buni? Nech pul? 12500 dollarga beriladi. Tayyor 90 talik temir metani bor. 2023 yil 50000 yurgan mexanika. Xo'p, faqat naqd pulmi yo variant barter bank? Hamma narsa kelishaveradi. Bank naqd pul, barter kelishaveramiz. Aka, unakami salyutim ham berasiz? Beramiz. Beriladi. Xo'p, telefon nomerlarchi? 93lik. 914. 88. 66 raqamiga aloqaga chiqasizlar va qolgan batafsil ma'lumotni o'zingiz olasiz. Aka rahmat, bozoringiz bersin. Mana akalar, qiziqqanlar aloqaga qo'yinglar. Barter, naql, bank imkoniyatlari bor. Xo'p, bizdan davom etamiz. Namangan Norin mashina bozoridan. Xo'p, mana urush sharbatlari. Dog'ingizga xizmatda kelaverasizlar. Shorini zo'ri deganda. Xo'p, endi mana trekkerlarni ko'ramiz. Aha. 1000 dollar. Mana qarang. Tayyor trapani bor. Trekkerikki. O, premier paysa. Bu koreyskiymikin, yo o'zimiznikimikin, a? Ashati ham qiziq. Avtomobil 5000 yurgan, xudo xolasa, propan qo'yilgan. Mana akalar, salonlarni holatlarini qarang. Bay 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 bay, bizga nasibsin. Kredit tashlangan, pokleniya injektorli propan qo'yilgan. Diska balonlar o'ziniki. Voyaga buni yilini ichtirak kirgan. 2024. Kraskasi toza. Kraskalari toza, 5000 yurgan. İyi mi lan akeler? Aha. Parkovkalar qilingan deyilyapti. U oldirdi akalar, ablisovkalar ham o'zgartirilgan. Nimaniki, ekonomiksiga. Yi pastida akalar, podnoshkalariga dur bor. Xo'p, va qani mana akalar. Propanimiz, tabletka. Orqada albatta sensor datchi, parktronni. Xo'p, bo'l, orqasini ochdim, ko'rsatdim. Mana. Xo'p. 2024 5000 yurgan pokleniya propanlari bor. Narxchi buni? Ha, boyaki nech pul bu? 20000 dollar kami bor. Faqat naqdmi yo bank, barter? Hozircha bank ham qo'yaveramiz. Kelishaveramiz. Xo'p, telefon nomerchi? 99 lik 495 52 82. Rahmat. Bunisi nechinchi? 23-chi. 23-chi. Akala mana, yo'q. Hamma yo'q qo'yilgan 18.5 beramiz. Bo'lishi. Bunisini 18.5 ga beriladigan narxi hozirgi nomerga aloqaga chiqarasizlar. Bunda ham tayyor propan bor. Xo'p, aka. Kraskasini toza dedi. Bu ham premier. Bu ham premier paysa. Xo'p, bes ключевой доступ va 18000 yurgan. Mana akalar salonlari. Voy voy ey. Tirik kirish qozlariga jo'natib qo'yasizlar. Aha. Na, ochib ko'rsatdim. Bo'ldi. Qani? Hoppa, mana qaranglar.
mana akala zapaskasi ham turibdi. I pastida tabletka propanlari bilan duxonasi. I undan tashqari mana ortida ham ko'rinish ushbu treklarimiz. Akala, dokumentdan muammo yo'q. Bemalol aloqaga chiqsalaring, naqd pul, bank, duxonasi, yangi mashinalaring bo'ladiganmiz. Bular ko'proq yangi mashina sotar ekan, barter xizmatlari ham bor. Aytilgan raqamlarga aloqaga chiqsalaring, omadlidan ham 500 lardan chiqmasin mana. Oldidan ko'rinishi bu 01. Bu 70 partiya, 24 70 partiya. Xo'p, endi buni bu telefon nomingiz yana bitta aytib qo'ying. 99lik, 495, 5282. Rahmat, bozoringiz bersin. Mana aka, qiziqarli endi aloqa chiqarasiz. Xo'p, biz darsni davom etamiz. Xudo xolasa chiqqanlarni olaveramiz.